Xudo bizdan qiyomat kunida bolamizni uchastkasidan so'ramaydi. Bolamni uchastkasini qilib berganmisan demaydi. Ba'zi bir otalar bo'ldi, ha, uchov bolamni cheki tayyor deydi. O'p gap yo'q. Lekin shu uchov bolamiz pichoqqa sot bo'ladi. Xudoni taniydimi? Qiyomatda Xudo bizdan bolamizni tarbiyasidan so'raydi. Bola hayotda o'zi hayotini bir chiroyli eplanmaydigan, bo'shashgan, hech nimaga aql yetmaydigan bola qilib tarbiya qilgan bo'lsak, qiyomatda ota-ona javob beradi. Nimaga? Chunki 30 yashar bolasi kerak bo'lsa, "Sani nimaga aqling yetardi, aralashma" deyapti dada. 30 yashar bu ma'no bilishim. 30 emas, 15 yashar bolani o'sha ham yo'q aqli edi. 15 yoshni qo'y, 20 yoshni qo'y, mana bolalar shu darajada afsus kelyaptiki, birinda bitta fikrni bildirsak, dadam umuman so'kib kerak bo'lsa, uni teskarisini qiladi dedi.